Barchamizga ma'lumki, yo'llarda avtomashinalarning ortgani avariya bilan bog'liq holatlar xavfini ham oshiradi. Avtohalokatlar esa aksar hollarda belgilangan tezlikni me'yoridan oshirish bilan bog'liq. Ana shunday holatlarni oldini olish maqsadida yo'llarda tezlik va boshqa qoidabuzarliklarni aniqlovchi radar qurilmalari ko'payganidan ba'zan haydovchilar shikoyat qilishsa-da, aslida bu qurilmalar haydovchilarni hushyorlikka chorlab, ularning tezligini me'yorda ushlashga ham xizmat qilmoqda. Ammo rul boshqaruvida o'zini sher deb biladigan ayrim tezlik ishqibozlari tezlikni oshirgan uchun radarga tushib, uylarga jarima qog'ozi kelganidagina ko'zlari ochiladi. Ayrimlari esa alamini radardan olishga ham urinadi. Xuddi lavhamiz qahramoni singari. Romitanlik haydovchi joriy yilning 23 yanvar kuni A380 avtomobil yo'lida belgilangan 70 tezlikni 112 gacha oshirib harakatlangani multiradar qurilmasida qayd etiladi. Qoidaga ko'ra, bunday tezlik uchun yaxshigina jarima to'lashini bilgan haydovchi alam ustida ikkinchi qoidabuzarlikka yo'l qo'yadi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, u katta yo'lda qarama-qarshi harakat lanib kelib, multiradar o'rnatilgan avtomashinani oyog'i bilan tepadi va yo'l harakati inspektoriga qo'pol munosabatda bo'ladi. Xizmatdagi inspektorning to'xtash ishorasiga ham bo'ysunmay harakatni davom ettiradi. Haydovchining ushbu qo'pol harakati ustidan inspektorning taqdimnomasiga asosan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Romitan tuman sudiga jo'natilgan. Kuni kecha ochiq sud majlisida mazkur ma'muriy ish mazmunan ko'rib chiqildi. Unda tomonlar ko'rsatmalari tinglandi. Haydovchi tomonidan bizning multiradar xizmat avtomashinamizga kelib, o'sha oyoqlari bilan o'sha tepib transport vositasiga shikast yetkazish maqsad bo'lgan. Shunda xodimimiz tushib, fuqaroga murojaat qilib, nimaga bu ishni qilyapsiz deb chaqirib, o'zini tanishtirishini va nimaga shikast yetkazishga ahd qilganini so'raganda, mazkur fuqaro yo'l patrul xizmati inspektorining biror bir gapiga ham javob bermasdan, qonuniy talablarni bajarmasdan voqea joyidan ketib qolgan. Har bir multiradar, har bir tezlik o'lchovchi moslamalarining asosiy maqsadi bu jarimaga tortish emas, aksincha harakat xavfsizligini ta'minlash va tezlikni jilovlashdan iborat. Bizni xodimlarimiz mazkur moslamalarning to'liq soz holatda ishlashini doimiy nazorat qilib boradi. Ya'ni u shaxsga qaratib, sizni aynan shu qoidabuzarligingizni sodir qilganingizni qayd etaman deb o'tirmaydi. O'sha yerdagi harakat xavfsizligini ta'minlash va insonlar o'limini oldini olish uchun o'z faoliyatini olib boradi. Stress holatiga shunday bo'ldi. Boshqa aytolmayman. Sudda ayblanuvchi sifatida ishtirok etgan haydovchi esa endi qilmishidan pushaymonlik bildirmoqda. Ko'rdik shu kun bugun sud bo'ldi. Suddan shunday xulosa qildik, bunday qilmanglar. Ana natijasi shunday bo'ldi. 15 yilga qamoq jazosi berildi. Hech kimga tavsiya qilmayman bunday qilishni. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Tezlik belgilangan me'yordan oshirmasdan shunday haydanglar. Asosiy maqsadi har bir radar, kamera yoki boshqa qurilmalar bizning xavfsizligimiz hisoblanadi. U shunchaki tezlikni me'yorida ushlashni saqlaydi. Hech kimga qilgan ishimni tavsiya qilmayman. Qilgan ishimdan pushaymon. Sud haydovchi bu qilmishi bilan jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzgan deb topdi va unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-194 moddalari bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosini tayinladi. Jahl chiqqanda aqlning ketishi insonning o'zigagina ziyon ekanini ushbu holat yana bir karra isbotlab turibdi. Mashina pedalini noo'rin bosgan haydovchi jarimadan tashqari 15 sutka oilasi, farzandlaridan ham uzoqda bo'lishga mahkum.